Oyijonim, mehribonim, jannatim. Bunchayam mehribonsiz. Odamni ko'ngli shunchalik ham mehrga to'la bo'lishi mumkinmi, a? Bilib bilmay qancha xafa qilsam ham, qancha shu beozor qalbingizga ozor bersam ham, mani dunyolarcha yaxshi ko'rasiz, a, oyijon? Mani kechiring. Man tushundim. Hammasini tushundim, oyijon. Aslida kim man xursand bo'lganimda mandanda ko'proq xursand bo'lishini, xafa bo'lganimda bo'lsa, kim mandanda ko'proq dard chekishini endi bildim, oyijonim. Aslida qo'limni ikki kaftida otam bilan sizlarni ko'tarib yurish mani haqiqiy farzandlik burchim ekan. Man tushundim, oyijon. Oyijonim, endi meni aslo duo qilishdan to'xtamang. Man sizni, inshaalloh, dunyodagi eng go'zal gullar bilan bag'ringizni to'ldirib, dadajonim bilan sizni hajga yuboraman. Oyijonim, man sizni dunyodagi eng baxtli ayol qilaman. Hammasi uchun rahmat, jannat gulim. Sizni judayam yaxshi ko'raman.